yengil vazn toifasida amaldagi bellator chempioni usmon nurmugammedov san diegodagi bellator uch yuz musobaqasida brend primus ustidan ishonchli g'alaba qozonib bellator yengil vazn toifasidagi grand prizning final bosqichiga yo'l oldi tashkilotning yubiley tadbiriga bag'ishlangan jang to'liq davom etdi besh raund natijalariga ko'ra hakamlar elliku qirq besh hisobida g'alabani stendda ham yerda ham usmonga berishdi nurmugamedovning navbatdagi raqibi o'n yettinchi noyabr kuni chikagodagi bellator uch yuz bir turnirida rossiyalik aleksandr va braziliyalik patriko frere o'rtasidagi grand prining ikkinchi yarim final uchrashuvida aniqlanadi habib nurmagomedovning ushbu jangga reaksiyasi darajangni ko'rsatib isbotlab qo'ying omad senga islom maxachev tabriklayman uka shunchaki qoyil nurmagamedov uchun har kuni g'alaba ideal holda bir necha yil ichida u ufc va Makhachev yarim o'rta vaznga ko'tarilib shu bilan kamarni usmonga bo'shatadi nurmagamedov habib va islom Makhachevning eng kuchli sifatini aytdi uning gaplari biz hammamiz boshqachamiz habib bosim o'tkazishni afzal ko'radi islom ham bosimdan foydalanadi lekin bu unchalik to'g'ri emas balki aqlliroq harakat qilish kerak umid qilaman, kimenda hammasi bor ular hech qachon taslim bo'lmaydilar men ham xuddi shunday mentalitet ega bo'lishni xohlayman siz hamma narsani texnikani zarba berishni o'rganishingiz mumkin ammo agar siz psixologik jihatdan zaif bo'lsangiz bularning hech biri ishlamaydi shu bilan birga bellator chempioni uning amakvachchasi habib nurmagomedov barcha davrlarning uchta eng buyuk sportchilaridan biri ekanligiga ishonch hosil qiladi bu krishtiano ronaldo habib nurmagomedov va jon jons dedi nurmagomedov endi bizda asosiy mavzu ya'ni islam yoki alivera jangga qadar jarohat oladigan bo'lsa zaxira jangchi aniq bo'ldi videoda batafsil ko'rishingiz mumkin islam maxachev ufc ikki yuz to'qson to'rt turnirida bo'ladigan charlus aliveraga qarshi jangga tayyorgarlikni davom ettirmoqda yigirma birinchi oktyabr abu dabi ufc ikki yuz to'qson to'rt bu qarama qarshilikda yaqqol favorit islam maxachev koeffitsientlar bilan tanishing islam maxachev biru yigirma sakkiz charlos alivera uchu yetmish promokod tahlil mm saytdan ro'yxatdan o'ting va hisob hisobingizni to'ldiring ro'yxatdan o'tayotganda tahlil mm deb promokod kiriting va uch million so'm bonus ishlab toping mateosh gamrod ikki hafta ichida islom mahajev va charls olivero o'rtasidagi chempionlik revanch jangida rasman zaxira jangchi bo'ladi jangchi bu haqida rasman ma'lum qildi ikki hafta oldin o'ttiz ikki yoshli mateush gamrod tizzasidan jarohat olib jangni davom ettira olmagan rafael fizievga qarshi ikkinchi raundda texnik nokaut evaziga g'alaba qozonib ketma ket ikkinchi g'alabasini qo'lga kiritdi mart oyida polshalik baniel daruhga yutqazib jalen tornerni mag'lub etib karyerasini tikladi eslatib o'taman maxachev va alivera o'rtasidagi chempionlik jangi yigirma birinchi oktyabr kuni abu dabida bo'lib o'tadi agar tasodifan kimdir jarohat olib gamrod kimnidir o'rniga jang qiladigan bo'lsa alivera ham islam ham gamrod kamsitadi va nokaut qiladi umid qilamiz ikkala jangchi ham jarohat olmaydi va biz revanch jangni ko'ramiz jang haqidagi fikrlaringizni kommentariyada kutaman nasurdin imavov ikram aliskerovga qarshi jangni tark etdi ya'ni ushbu jang 21 oktyabr kuni bo'lib o'tishi kerak edi bu haqida vaziyatga yaqin manbalar ma'lum qildi imaov nima sababdan jangni tark etgani haqida hozircha ma'lumot yo'q shu yilning may oyida 30 yoshli ikram aliskerov muvaffaqiyatli debyut qilib amerikalik fil holsni birinchi raunddaoq nokautga uchratib 14 professional g'alabasiga erishdi hozirda aliskerovga raqib etib Orly alvesni berishdi 32 yoshli Orly alves ikki 2015 yilda Colby kointonni mag'lub etgan edi roligimizning oxirgi mavzusi las vegasda professional bokschimiz bektemir melqo'ziyev o'zining 14. to'rtinchi jangini o'tkazdi amerikalik alantes Fox bilan bahs 10 raund etib belgilangan edi bektemir 4. raundning o'zida texnik nokaut bilan g'alaba qozondi dastlab tana qismiga o'zining sevimli zarbasini bergan hamyurtimiz raqibini muvozanatdan chiqardi keyin esa davomiy seriya payt referi jangni to'xtatdi Melquziyevning hozirgi rekordi 13-1. esingizda bo'lsa bir marta gabriel Rosadoga yutqazib qo'ygan edi va revanshda uni ham mag'lubiyatga uchratdi ma'lumot uchun bektemir Melquziyev professional karyerasida 13 marta jangdan 10 tasini nokaut evaziga mag'lubiyatga uchratgan tezkor yangiliklarimiz hozircha shulardan iborat edi video yoqqan bo'lsa layk like bosib qo'ying keyingi roliklarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr